Qochayapti. Alika, oldin suv ichib yuboring, keyin kelasiz. Adamdasi qattiq qo'lli. Ha, ming'illama, qo'qqanni qulog'i sinsin, o'zim gaplashaman dadem bilan. Rahim, oshnasi bordimi? Rahim tog'a. Buni sevasizmi? Qoshiq olib kel. Nimaga? Tili ketadi hozir buni. Qizinglar qon qo'radi. Soat 2 da ham telefon qiladi. Sizni sevaman, o'lib qolaman, o'zimni o'ldiraman, bir nimalar. Va nima deyapsiz? Ha, siz vatantak qilib turing. Nima ish qilasiz? Katta korporatsiya rahbari. Korporatsiya nima degani? Korporativ deyapti. Ani ishchilik qilib o'tiradi-yu, jo'raboshi deganday gap. Hop, kuyov bola. Nima ish qilasiz o'zi? Taksichilik qilaman. Ammo kecha yomg'irda shunaqa yongdi, soqqani yomon ishladik. Bolalarda огородga o'tkazmaylarda pasha bosadi. Voy, o'l taksi ekanu. Siz Elon Musk qizisiz a? Polis jaraqlab yotibdi, to'g'rimi? O'zingiz issiqdan po'marqit materialda ko'ylak kiyib olgansiz. Melik ekanda. Men qara, yoshlar baxtli bo'lsin. Bu nonni sindiring. Nonni sindiring, baxtli bo'lsin. Bo'p sindiring. Qani, bismillah, yoshlar baxtli bo'lsin. Otaginam mana masajlar qilib qo'yaman. Joningiz sog' bo'lsin. Bosh qo'ying, kallalaringiz bosh qo'ying. Voy. Dadasi? Dadasi. Dindoz yaxshimisiz? Dadasi. Men qara, non sindirildi, ammo gapdan qaytish bo'lmasin. Erkak bitta gapiradi. Qo'ya surtinglar, to'ygacha yaxshi o'tib ketadi.